Men hozir o'rgatadigan grammatika mavzusini yaxshi bilmasdan turib, siz ingliz tilida ravon gapira olmaysiz. Bu relative clausesdir. Eng avvalo to'g'ri talaffuzni o'rganib olaylik. Ko'pchilik relative clauses deb noto'g'ri talaffuz qiladi. Relative clauses deb emas, relative clauses deb talaffuz qilishimiz kerak. Assalomu alaykum qadrdorlarim. Keling, bugungi video darsda sizlar bilan ingliz tili grammatikasidagi eng muhim, eng kerakli mavzu relative clausesni o'rganamiz. Ekranga yaqinroq joylashib, ruchka daftarni olib, qulay o'tirib oling, darsni boshlaymiz. Ha, aytgancha, undan oldin siz meni Instagram hamda Telegram sahifalarimga obuna bo'lib qo'ying, chunki ingliz tili onlayn kurslarim haqida aynan mana shu sahifalarimda ma'lumot berib boraman. Endi esa darsni boshladik. Defining relative clauses'ni sizga sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam, bu ot so'z turkumiga tegishli so'zlar, noun'larning yaqin o'rtog'i, dugonasidir. Hayotda shunday vaziyatlar bo'ladi-ku, siz misol uchun odamlar oldida o'zingiz haqingizda gapirishga uyalib, imanib turganingizda, yaqin do'stingiz keladi-da, siz haqingizda shartta-shartta gapirib tashlaydi, kerakli ma'lumotlarni berib tashlaydi-ku. Relative clauses'lar ham aynan mana shunday noun'lar otlarning do'stlaridir. Ya'ni ular noun'lar yonidan kelib, noun'ga kerakli ma'lumotlarni, qo'shimcha ma'lumotlarni beradi. Noun'ni yaxshiroq tushunib olishimizga yordam beradi. Misol uchun bitta qiziq vaziyatni misol qilib keltiraman. Ota-onangiz sizni o'zlari tug'ilib o'sgan uyiga olib borib tanishtirishyapti. This is the house where I grew up. Bu men ulg'aygan uy. Mana shu gapga e'tibor bering. The house bu yerda noun, ot so'z turkumidagi so'z. Where I grew up esa bu yerda relative clause. Mana shu gapimiz where I grew up the house'ni tushunishimizga yordam beryapti. Aynan qaysi uyligini bizga izohlab, aniqlab beryapti. Mana shu bo'lakni biz relative clause deb ataymiz. Yana ota-onangiz bolalik xotiralarga, nostalgiyaga berilib gapirishda davom etishadi. This is the dress I wore in my childhood. This is the ball I played in my childhood. Ular bolalik xotiralarga berilib gapiraverishadi. Siz esa ular nutqidan relative clause'ni o'rganib olasiz. Albatta, ular ingliz tilida gapirishsa. Bu hazil albatta, ammo mana shunday qiziqarli misollar bilan relative clause'ni sizga sodda va oson qilib tushuntirib berishga harakat qilyapman. Relative clauses ingliz tilida ikki turga bo'linadi. Defining va non-defining relative clauses. Bularni ham o'rtoqlaringizga o'xshatsangiz bo'ladi. Hayotda bo'ladi-ku, juda ham yaqin o'rtog'ingiz, o'siz ishingiz bitmaydi, u doim yoningizda yuradi. Mana shunday o'rtoqlarni biz defining relative clausesga o'xshatsak bo'ladi. Aksincha, ba'zi o'rtoqlaringiz bor, siz ularni hayotda kamdan-kam ko'rasiz. Ularsiz ham ishingiz bitib ketadi-ku. Mana shunday do'stlarimizni biz non-defining relative clause'ga o'xshatishimiz mumkin. Hozir har bitta tur haqida batafsil tushuntirib beraman. Defining relative clauses'dan boshlaymiz. Defining relative clause gapda judayam muhim hisoblanadi va uni umuman tushirib qoldirib bo'lmaydi. Yuqorida men sizga behodagi defining relative clause bu doim yoningizda turadigan, usiz ishingiz bitmaydigan o'rtog'ingiz deb aytmadim. Defining relative clause o'zi bilan birga keladigan noun uchun ham yaqin do'st hisoblanadi. Ya'ni o'zi birga keladigan nounni tushuntirib, u bo'yicha bizga muhim ma'lumotlar beradi. Va biz bu bo'lakni gapdan olib tashlasak, gapimiz ma'nosi chala va tushunarsiz bo'lib qoladi. Keling, bitta misol olaylik. Where is the chocolate I left on the table? Mana shu joyda the chocolate noun, which I left on the table relative clause hisoblanadi. Agarda gapimizdan which I left on the table bo'lagini relative clause'ni olib tashlasak, ma'noni tushunishimiz qiyin bo'lib qoladi. Mana o'zingiz eshiting, where the chocolate? Agar sizga where the chocolate desam, siz gapimni tushunmaysiz. Sizdan shokolad qayerda deb so'radim. Siz hayron bo'lib, qaysi shokoladni aytyapsiz? Muzlatkichdagimi, stol ustidagimi, tarelkadagimi, qaysi shokolad deb hayron qolasiz. Mana shu joyda which I left on the table defining relative clause'ni qo'shsam, aynan qaysi shokolad haqida gapirayotganim aniq bo'ladi, gap ma'nosi ham tushunarli bo'ladi. Where is the chocolate I left on the table? Men stol ustida qoldirgan shokoladim qani?
Agarda ukangiz yoki singlingiz bo'lsa, albatta ular sizdan oldin buni yeb paqqos tushirishgan bo'lishadi. Ko'rayapsizmi? Defining relative clause degani bu otsiz turkumiga juda ham kerakli ma'nolarni qo'shadigan bo'lakdir. Uni biz gapdan olib tashlasak, gap ma'nosi tushunarsiz bo'lib qoladi. Ammo yana bir turdagi relative clauses borki, ularning gapda qatnashishi juda ham muhim emas. Ya'ni non-defining relative clauses ham bo'ladi. Yuqorida aytganimdek, non-defining relative clause bu siz ba'zi-ba'zida ko'radigan, uchratadigan do'stingiz, u siz ham ishlaringiz bitadi, kuningiz o'tadi. Misol uchun, bitta qiziq misol beraman esingizda qolish uchun. Yulduz Usmonova, who was born in Margilan, is a famous singer in Uzbekistan. Ya'ni Yulduz Usmonova kimki Marg'ilonda tug'ilgan, O'zbekistonda mashhur qo'shiqchi. O'zi Yulduz Usmonova Marg'ilonda tug'ilganmi? Men buni aniq bilmayman. Agar gapim noto'g'ri bo'lsa, qo'lingizga ilashgan narsani menga otishga shoshilmang. Esingizda yaxshiroq qolish uchun qiziq misollar o'ylab topishga harakat qilyapman. Aynan mana shu gapimda who was born in Margilan non-defining relative clause hisoblanadi. Chunki mana shu qismni shunday gap ichidan olib qo'yib, gapni o'zini o'qisam ham siz nima haqida gapirayotganimni, kim haqida gapirayotganimni tushuna olasiz. Yulduz Usmonova is a famous singer in Uzbekistan. Yulduz Usmonova O'zbekistonda mashhur qo'shiqchi. Mana shunday desam ham gapim aniq va tiniq. Shunchaki who was born in Margilan deb men Yulduz Usmonovaga nisbatan qo'shimcha ma'lumot beryapman. Ammo bu ma'lumotim muhim emas. Bemalol gapchidan olib tashlasam ham bo'ladi. Mana endi yuqoridagi ma'lumotlarni umumlashtiramiz. Demak, relative clauses bu otsiz turkumdagi so'zlarning yaqin o'rtog'i ekan, u haqda ma'lumotlar berar ekan, ular ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni defining relative clauses va non-defining relative clauses. Ikkalasining bir-biridan asosiy farqlarini sanab o'taman. Defining relative clauses otsiz turkumga nisbatan juda ham kerakli ma'lumotni beradi va uni gap ichidan tushirib qoldira olmaysiz. Tushirib qoldirsangiz, gapingiz ma'nosi chala bo'lib qoladi. A non-defining esa aksincha bemalol tushirib qoldirish mumkin, chunki u bizga qo'shimcha ma'lumot beradi. Non-defining bizga qo'shimcha ma'lumot berganligi uchun ham u har doim ikki tomondan gap ichida virgul bilan ajratib qo'yiladi. Boyagi misolimizni eslang, Yulduz Usmonova who was born in Margilan is a famous singer deganiga, shu yerda who was born in Margilan ikki tarafdan virgul bilan ajratib qo'yilishi shart. Chunki virgul bilan ajratsak, bu qo'shimcha ma'lumot ekanligini anglatib turadi. Defining relative clause esa umuman virgul ishlatilmaydi. U gapda virgul bilan ajratilmaydi. Ana endi siz bilan relative clauses o'zi nima ekanligini tushunib oldik, uni yasalish formasini o'rganishimiz mumkin. Relative clause'ni hosil qilishimiz uchun bizga relative pronouns yordamga keladi. Ya'ni yuqoridagi misollarimga ahamiyat bergan bo'lsangiz, har bittasi so'roq so'zlari bilan boshlangan edi. Which I left on the table, who was born va hokazo. Ko'ryapsizmi? Which who bu yerda so'roq so'z emas, relative pronouns deb ataladi grammatikada, lekin atalishi muhim emas. Siz aynan nima ekanligini bilsangiz kifoya. Hozir mana shu relative clauseslar qanday pronounlardan foydalanib tuzilishini, yaratilishini ko'rib chiqamiz. Agarda siz biror bir insonga nisbatan ma'lumot berayotgan bo'lsangiz, albatta who so'zidan foydalanishingiz kerak. Misol uchun Yulduz Usmonova who was born dedik. Who bu odamga nisbatan ishlatiladi. Ammo ingliz tilida shunaqa holatlar ham bor. Qachonki hayvonlar haqida gapirayotgan bo'lsangiz va bu hayvonni juda ham o'zingizga yaqin ko'rib, yaqin jonzot sifatida ko'rsangiz, siz unga who so'zini ishlatishingiz mumkin. Bo'ladi-ku, ba'zida uyimizda misol uchun petlar bo'ladi, mushugimiz yoki kuchugimiz bo'ladi. Shunchalik yaxshi ko'rganimizdan biz uni o'zimiz yaqin o'rtog'imizdek, odamimizdek ko'ramiz. Mana shunday petlarni tasvirlashda siz who'dan foydalanishingiz mumkin. Misol uchun, my cat who is 5 years old is very lazy. 5 yoshli mushugim, 5 yoshda bo'lgan mushugim juda ham dangasa. O'zi mushuklar juda ham dangasa bo'ladi-ku. Mana shu gapda who is 5 years old deb men mushugimni juda ham yaxshi ko'rishimni, xuddi uni odamdek ko'rishimni nazarda tutyapman. Narsalar haqida gapirganimizda esa which'dan foydalanamiz. Misol uchun the chocolate which I left on the table. Yoki
hayvonlar haqida ularni o'zimizga yaqin olmaganimizda, shunchaki hayvon deb tasvirlayotganimizda which'dan foydalanishimiz mumkin. Misol uchun the lion which lives in a forest. O'rmonda yashaydigan sher. Sher haqida qandaydir umumiy ma'lumotlar beramiz. Davom ettirib ketasiz. Joylar haqida gapirganimizda esa where so'zidan foydalanamiz. The house where I grew up. Men ulg'aygan uy. Vaqt haqida gapirganimizda esa when so'zidan foydalanamiz. Misol uchun the day when we met. Qarashlilik, tegishlilik haqida gapirayotganimizda esa whose so'zidan foydalanamiz. Misol uchun the boy whose mother is a director at school. Bola kimningki onasi maktabda direktor. Hammadan o'zini ustun his qiladi bunaqa bolalar. Ko'ryapsizmi shu gapimizda whose mother deb biz boyga nisbatan qo'shimcha ma'lumot beramiz. Mana shu boy, mana shu bolaning onasi degan ma'noda the boy whose mother, whose so'zini ishlatyapmiz. Relative clauses da eng ko'p qo'llaniladigan pronounlar mana shulardan iborat. Albatta relative clauses bu juda ham katta mavzu. Ichiga kirib chuqur o'rganaman desangiz 10 daqiqalik video dars yetarli bo'lmasligi aniq. Shuning uchun ham relative clause'ni chuqur o'rganmoqchi bo'lsangiz, grammatika kitoblaridan aynan mana shu mavzularni topib, o'rganishingizni qo'shimcha mashq qilishingizni tavsiya beraman. Eng yaxshi grammatika kitoblar mening nazarimda bu Destination Divan va B2 kitoblari. Onlayn darslarimizda men o'zim ham aynan mana shu kitoblardan juda ham ko'p foydalanaman. Relative clauses haqida men bermoqchi bo'lgan umumiy ma'lumotlar mana shulardan iborat edi. Umid qilamanki, bu videolar sizga foydali bo'ldi. Agar foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni hamda bu videoni ingliz tilini o'rganuvchilar bilan bo'lishni unutmang. Yana qanday mavzularda sizga video darslar tayyorlashimni xohlaysiz? Izohlarda batafsil yozing, men har bittasini bittalab o'qib chiqaman. Garchi hammaga javob yozishga ulgurmasam-da. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarda uchrashguncha, xayr.